Bugungi niqobimiz uchun sabzi, tuxum va zaytun yog'i kerak bo'ladi. Tuxum sarig'ini solamiz. Oqidan ajratib, faqat sarig'ini o'zini solamiz. Keyin sabzini qirg'ichdan chiqarib olganimizni aralashtiramiz. Uni ustiga zaytun yog'imizdan bitta choy qoshiqda solib, hamma massani aralashtiramiz. Mana niqobimiz tayyor. Bu tayyor niqobni quruq yuzlarga suramiz. 10 daqiqa yuzda turadi. Bu yuz niqobi haftada 2 marotaba bajariladi.